Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar va odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz. Boshlashdan oldin katta iltimos, meni ko'rayotgan bo'lsangiz, podpiskani bosinglar. Podpiska bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi. Iltimos, shuni bosib qo'yinglar. Assalomu alaykum. Kunning muhim xabarlari bilan dasturimizni boshlaymiz. Rossiyada samolyot aeroportga qo'ngach uchish-qo'nish yo'lagidan chiqib ketdi. Videodan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga like va podpisatsiya tugmalaridan bosib qo'ying. Musofirdagi yurtdoshlar diqqatiga. Registratsiya, трудовой договор, продление документа, рассрочка hujjatlarini qilish kerak bo'lsa, unda aynan bizning 6 yillik tajribaga ega o'z vatandoshlari uchun eng halol va ishonchli xizmatlar endi aynan siz uchun. Yuqoridagi xizmatlar sizga kerak bo'lsa, hoziroq bizning quyidagi raqamlarimizga qo'ng'iroq qiling. Payshanba kuni ertalab Moskvadan Norilskka yetib kelgan Sibir aviakompaniyasining Airbus 321A layneri aeroportga qo'ngach burilish vaqtida uchish-qo'nish yo'lagidan chiqib ketdi. Bu haqda G'arbiy Sibir transport prokuraturasi ma'lum qildi. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, bugun soat 08:00 atrofida NN Urvatsev nomidagi Norilsk xalqaro aeroportida Moskvadan uchayotgan Sibir aviakompaniyasining Airbus 321A samolyoti qo'nish tugagandan so'ng uchish-qo'nish yo'lagidan tashqariga chiqib ketgan, deyiladi xabarda. Nazorat qiluvchi organ ma'lumotlariga ko'ra, samolyot bortida 79 nafar yo'lovchi bo'lgan. Moskvaga qaytish reysi uchun zaxira samolyoti ajratildi. Jo'nash vaqti 15:30 ga rejalashtirilgan. 2 yanvardan boshlab Moskva jamoat transportida yo'l haqqi oshiriladi. Videodan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga like va podpisatsiya tugmalarini bosib qo'ying. Trokka kartasi orqali bir martalik safar yer ustga transport metro va MSD uchun 63 rubl. 90 minut tariflari markaziy zonada 94 rubl, metro va MSD shahar atrofida 84 rubl. Bank kartasi yoki telefon orqali kontaktsiz to'lov markaziy zonada barcha turdagi transport uchun 70 rubl, metro va MSDda shahar atrofida 91 rubl. Yediniy bilet orqali safar 75 rubl. Chegarasiz yediniy biletlari 1 sutkaga 365 rubl, 3 sutkaga 700 rubl, 30 kunga 3070 rubl, 90 kunga 7430 rubl, yillik bilet 22000 rubl. Shahar atrofiga sayohat qilish imkoniyatlariga ega yediniy biletlari 30 kunga 3750 rubl, 90 kunga 9600 rubl, yillik bilet 28000